Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun yangi darsimizni bugun xudo xolasa o'tgan darsda HTML CSS la o'tganimizda asosi bilan bugun bitta kichkinagina, soddagina 3 ta sahifali veb-sayt yasaymiz. Xo'p. Darrov maqsadga kirishamiz. Har doimgidek eng avval bitta yangi papka sozdать qilib olamiz. Va xo'p, ikki o'ziga bosib CSS web design deb nom beramiz. Is already taken. All right. Demek uchun nomim qo'nyapti. CSS web. Xo'p, bu bo'sh ekan. Va albatta brackets va shu saytimiz papkamizni bracketsda ochib olamiz. Xo'p, mana hammasini noldan boshlaymiz. Demak, har doimgidek birinchi galda new file va index.html. Xo'p. Keyingisi new papka sozdать qilib turib CSS deb nom beramiz. Tak, vektorlar butundan o'chirib qo'yamiz. Simchigasi xalaq qiladi. Bu haqida ham bir video qilamiz hali. Juda bir ajoyib artificial intelligent robot. Xo'p, CSS papka sozdать qildik. Endi buni ichidan style.css xo'p va yangi papka ochib turib images deb nom beramiz. Buning ichiga bir ikkita rasmlarni qo'yamiz. Rasmlar hozir menda tayyor. Xo'p, indeksdan boshlab olamiz. Birinchi bo'lib har doimgidek doctype html va html tag ochib o'qamiz. Buning ichidan birinchi bo'lib head, ichiga title, masalan city coding school. Xo'p. Va albatta darrogina linkka ulab olamiz. Rel ikkita attribut qo'shamiz, style sheet sababi link boshqa maqsadda ham ishlatiladi. Keyin reldan keyin href, ya'ni CSS qatdan olsin, ya'ni CSS papkani ichiga kirib turib, keyin style.css. Xo'p. Keyingiga o'tamiz. Endi headdan keyin albatta bizda body. Mana bu skeleti tayyor. Bizani bugun yasaydigan saytimizda taxminan mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni navigation bar, chap tarafda o'sha coding school, ya'ni qanaqadir logotip turadi yoki yozuv, o'ng tarafda bir navigation menu, website banner, ustida qisqagina rasm va fonda rasm, ustida yozuv, subscribe to our newsletter, ya'ni bir qisqagina chap tarafda text, o'ng tarafda input bilan knopka va 3 qismga bo'lingan Angular, React, ya'ni Node. Istalgan narsa qo'ysa bo'ladi. Bu yerda xuddi bizning o'quv markazimizda o'rgatiladigan bir misol sifatida bir narsani qo'ydik. Va albatta footer, ya'ni oyoq qismi. Endi about page ga o'tamiz. Nima bo'ldi? Mana. Bir shunaqa qilib qoladi. Hop, about ham xuddi shu, ya'ni o'sha navigation bar, o'sha ya'ni newsletter. Pastda endi biroz boshqacharoq ikkiga bo'lingan main content va xuddi sidebar desak ham bo'ladi o'ng tarafda va pastda yana footer. Services. Oh, what's wrong with this? Nimagadir localhost yaxshi ishlamayapti. Mana services. Hop, bu yerda ham xuddi o'sha navigation bar, o'sha subscribe to our newsletter va xuddi boyagi ssenariy bitta oldingi about astaki, bu ham chap tomonda bir nechta xizmatlarning ro'yxati, bir taxminiy. Va o'ng tarafda ya'ni contact form, ya'ni get a code, ya'ni ism, familiya, emailni kiritib xabar jo'natadi. Xabar jo'natishni qilingizda faqatgina shu verskani bugun 1 soat ichida xudo xolisa qo'ldan kelgancha yaratamiz. Demak, boshladik. Xo'p. Birinchi galda shu to'g'ri. Shu yerda o'zida ham chaqmani bo'lsa biron qilib olamiz. Ya'ni hali saytimizda hech narsa yo'q. Hozirga qanaqaga ketdi? Nimachi yopib bordim. Ups. Boshqatdan ochib olamiz. Tak. Was in desktop, city tag va index.html. Hamma tablar aralashib ketib qoldi, ming bor uzr. Xo'p, mana. Bu bizning ishlayotganimiz va mana bu yerda esa bizning yozadigan kodimiz. Xo'p, birinchi galda boshlaymiz, ya'ni
ko'rinib turibdi div, ya'ni birinchi div ochamiz, background color beriladi va uning ichidan boshqa div ochamiz, ya'ni uni width, ya'ni eniga qisqartirib, ya'ni 70% qilib turib, qolgan 30% 15-15 qilib ikkita chetiga bera oladi. Bu yerda clash etamiz, chunki ko'rib olman, что botda ham bor u narsa, pastda ham o'rtada kelyapti, ya'ni newsletterda ham, botda ham uchratyapti, ya'ni width qisqarib o'rtaga olinyapti va hammasi bir chizuvdan boshlanyapti. Subscribe ham, mana bu kontentlar ham hammasi. Demak, bu yerda bitta konteyner sozdasi qilamiz va uni qayta ishlatamiz. Xo'p, navigation bardan boshlaymiz. Birinchiga kirib div ochamiz, id beraveramiz, id header. Xo'p, header hali hech narsa yo'q. Endi yaxshisi men buni botga olaydi. Shunda hisob bo'ladi. Sal kichirtirib, bracketni ham biroz kichirtirsak ham hech narsa qilmaydi. Va shunda buni botga olsak, mana undan sara bo'ladi. Xo'p, birinchi galda headerga ko'rinib turibdi. Bunga birinchi va background color beramiz va uni ichidan container degan class ochamiz, ya'ni div class container. Xo'p, buni ichidan chap tarafga birinchi h1 qo'yamiz, ya'ni h1 va buni ichiga birinchi bitta span va bundan keyin yana bir, ya'ni birinchisi city tag coding school. All right. Mana bu holatga keltirib olamiz. Span qo'yganimizning sababi, spanga bitta class beramizda. Misol uchun logo deylik. Bunga bir alohida rang beramiz CSS dan. Maqsad shu. Xo'p, demak konteyner ichida, header ichida konteyner, keyin h1 dan keyin o'ng tarafda ishlash uchun ul beramiz. Ya'ni unordered list, uning ichidan albatta li keladi va li ning ichidan a, ya'ni anchor tag. Bizda hozir chiqaqqa ketmaydi, shuning uchun href hozircha indeksi o'zida qoladi. Bu home page, ya'ni shu yerda o'ziga qoldiramiz. Va tak href birinchisi home, xuddi shunday li yana ikkita qo'yamiz. Ikkinchisi about, uchinchisi bizda services. Xo'p, bularni hozir header bilan footer qo'ygandan keyin xuddi shularni about va service contact htmllarga ham ko'chirib qo'yaman, chunki header footer har doim bitta qoladi bizda. Xo'p. Ya'ni mana bunaqa holat, hali biz istagan narsa yo'q. Endi buni CSS da biroz stil beramiz. Demak, logo ul. Xo'p. CSS ga o'tib, CSS ulangan. Tak, birinchi galda header, ya'ni id orqali header. Xo'p, bu menimcha qani bitta rangini ko'rib olaylik. Ya'ni backgroundga qanaqa? Xo'p, mana bu narsa ekan. Background color, ya'ni panjara 35-42-4A. Xo'p, mana bu bo'ldi. Va albatta headerdan oldin birinchi qiladiganimiz har doim body virgul h1, h2, h3 h4lar ishlatmaymiz, ul va paragraf. Taxminan shular bor. Marginni 0 qilib olamiz va padding ham 0 qilib olamiz, чтобы ta'sir, ya'ni HTML o'zi by default, ya'ni po umolchanию mana shu elementlarga margin paddinglar qo'shadi. O'shani boshdan 0 qo'ysak, keyin pastda o'zimiz xohlaganimizni yozib, unga ta'sir qilaveradi. Ya'ni bo'ldi, mana yopishib turibdi. Xo'p, header background color bu hozircha bo'ldi. Endi keyingisi nokta container, ya'ni header ichidagi HTMLimiz, ya'ni birinchi header background color bo'ldi, ya'ni container. Container vazifasi o'z 100% bo'lsa, buni width'i 70% ga qisqartirib, e'tibor bersanglar, chizuv mamda paydo bo'ldi, ya'ni o'ziga ham inspect qiladigan bo'lsak, mana konteynerni bossak 70%. Ya'ni oranjiy turgani bu margin, ya'ni qolgan 30%. Piksel necha bo'ladi bizga qiziq emas. Endi mana shu o'ng tarafda qo'yotganni teng 2 ga taqsimlab berish uchun margin shunchaki auto qilib qo'yamiz, bo'ldi. Bu degani 4 tala tarafga ham avtomatik, ya'ni auto degani o'sha qolib ketgan 30% olib 15-15 qilib ikkita chetga bo'lib beradi.
Ya'ni mana o'rtaga olib berdi. Xo'p, keyingisi, ya'ni konteyner turaveradi. Bu bizda universalniy bo'ladi, chunki boshqa yo'lda ham ishlatamiz. Shuning uchun class qo'ydik. Endi header ichidagi h1 ni target qilamiz. Tak, birinchi galda color white, ya'ni 3 ta f. Endi boyagi spanga boshqa rang beramiz. Xo'p, keyin font family, ya'ni shriftini o'zgartiramiz, shunchaki sans serif. Va albatta margin beramiz ozgina tepa bilan pastga. Xo'p, 15 piksel, chap bilan o'ngga kerak emas, chunki shundoq ham pastga chiqib turibdi. Uzr, margin emas, padding. Xo'p, pastroqqa tushdi. Siritak endi xuddi shunaqa header ichidagi nuqta logo, ya'ni manba spanni target qilamiz. Eng yaxshisi nima gadjet bo'lsam, bitta vaqtda o'zida keluvni target qilardik. A'lo darajada. Xo'p, logo ya'ni header ichidagi logo class, ya'ni bunga shunchaki color o'zgartirib qo'yamiz. Color coral berib qo'yamiz, ya'ni bir oranjiy rang. Mana. Xo'p. Bu deyarli bo'ldi. Endi chap taraf menyuga o'tamiz. Ya'ni UL li. Birinchi bo'lib UL ga class beramiz. Ya'ni navbar. Endi konteynerdan keyin shu o'zida nuqta navbar. Buni float right qilamiz, ya'ni o'ng tarafga olib olish uchun. Ya'ni bu hozir pastga tushib qoldi, sababiki float o'zi ehtiyot bo'lishi kerak. Uni har doim ishlatayotganda u element o'sha div ichida turadi, lekin o'zini o'rnini yo'qotib qo'yadi. Ya'ni parent xuddi background koddan chiqib ketadi. Birinchi bu mapda bizda h1 100% bo'lib turganligi uchun konteyner ichida. Shuning uchun navbar pastga tushib qoldi, h1 dan tashqarida. Xo'p. Birinchi buni to'g'rilab olamiz. Tak, navbar va pastda noq turib nuqta navbar ichidagi UL, uni ichidagi LI, ya'ni list item. Birinchi beradiganimiz display inline. Xo'p, negadir tekst bo'lmadi. Navbar UL LI qayerda xato qildim. Mana negadir ko'rmayapti buni. Xo'sh. Xo'p, bunaqa holatlar har doim bo'lib turadi programmistik sohasida. Tak, navbar. Sababi mana navbar o'zi UL da turibdi. Men navbarni ichidagi UL ni ichidagi li qo'yman, o'zimning xatoyim, ya'ni bu yerda o'sha navbar degandan keyin UL kerak emas. Yoki men UL demoqchi bo'lsam, aniq qo'ysam bo'ladi. Ya'ni UL navbar classli UL atak shart emas. Xo'p, mana bir chiziqqa tushdi. Endi bu o'z joyiga qaytish uchun mana bu h1 ni o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni bunga berishimiz mumkin bo'lgan holat, ya'ni bu display block, ya'ni ichida misol uchun 7 ta harf bo'lsa ham boshdan oxirigacha turibdi. Bunga display inline block beramiz. Inline berib qo'yadigan bo'lsak, uni margin paddinglari yo'qolib qoladi. Shuning uchun inline block degani faqatgina ichidagi contentni uzunligini olib, margin paddinglarni saqlab qolgan holatda. Mana demak o'ng tarafga chiqdi. Endi buni hozir anchorni to'g'rilab olishimiz kerak. Xo'p, navbar li endi pastga tushib nuqta navbar li a. Ya'ni buni ichidagi, ya'ni eng ichidagi anchor tag. Tak, birinchi galda text decoration none va color oq. Xo'p. Font family beramiz bunga ham. Sans serif. Alright. Endi bularga padding, ya'ni tepa bilan pastdan padding. Xo'p, bunda ham padding ishlamaydi hozir. Misol uchun padding 10 piksel bersam ham chap bilan o'ngga ishlaydi, lekin tepa bilan pastga emas. Sababi tepasidagi li display inline bo'lib turibdi. Inline bo'lgandan keyin padding marginlar unga ko'p ta'sir qilmaydi. Shuning uchun eng zo'r beriladigan display inline block berib qo'ysak, ya'ni bu necha bo'lsa ham ichidagi hamma padding marginlarni ham hisobga olgan, o'zini hamma balandligini hisobga olgan degani bo'ladi. Xo'p. Mana to'g'rilab oldik. Endi shu yerdan turib padding tepa bilan pastga 10, chap bilan o'ngga 15 piksel qilamiz. Xo'p, chap bilan o'ngga 10 yaxshi, endi tepa bilan pastga
toki mana to'g'rilanguncha, demak 25 piksel. Ya'ni mana bu h1 ning balandligi va buni hisoblaganda tepa bilan pastga 25 bo'lyapti padding, 25 piksel, chap bilan o'ngga 15, juda ham mos tushdi. Mana. Hop, endi shunchaki, ya'ni navbar URL ga pastga olib turib, hover, ya'ni ustiga mushka kelganda bir rangini o'zgartirsa bo'ladi, ya'ni color, so it's gonna be qayin bor ekan o'zida. Bollywood, whatever. Ya'ni shunchaki ustiga mushka kelganda rangi o'zgaradi. Coral qilaylik, anaqa rangidan coral. Mana. Demak, navigation bor bo'ldi. Endi keyingisi buni pastida mana bu border bor ekan. Xo'p. Ya'ni bu yerda biza endi asosiy header ga kelib turib, background color berib, ya'ni border bottom, ya'ni pasti va bir 3 piksel bormi ekan? 3 piksel solid coral xuddi mana bu rangidan beramiz. 5 qilaylik mayli. Naba. To'g'ri, biz sal boshqa rang ishlatgan, biz boshqa ishlatamiz, nima ishonsa qo'rqinchli joyi yo'q. Endi ya'ni keyingi hisob mana bu bannerga. Demak, hop, CSS pastga tushirib turamiz, yo'q qo'ysak ham bo'ladi. Birinchi HTML ni qurib olamiz. Okay, demak header ID tugadi. Bodydan oldin, headerdan keyin yangi ID ochamiz, banner. Ups, hali bunaqa yozishni sizlarga o'rgatilmagan, shuning uchun div ID barobar albatta oldin yopib olamiz va banner. Hop. Banner qo'yilgandan keyin, demak, buni ham ko'rib turibman, taxmin qilishim bo'yicha bunda ham konteyner bor, ya'ni bu ham o'rtada ketyapti, ya'ni buni ham ichidan nuqta konteyner ochaman. Div class container va uning ichidan bitta h1 va bir qisqagina paragraf. Hop. h1, so it's going to be USA standards in come on. Ha. Va pastidan bitta paragraf ochib, qisqagina men Lora ham bir 25 qilaman, bir 25 ta so'zli mana bu paragraf menga generate qilib beradi. Xo'p. Bu bo'ldi. Endi birinchi rasm copy paste qilamiz. Demak, menda rasmlar tayyor, ya'ni Angular, Node va React ga tak bularni copy. Hozir shu copy ni qatorligini topolmayapman bukda. Xo'sh, o'zing qo'ydasan. New smart window. Tak city tag image. Bor ekan ichida. Yo'q, biz hozir CSS web paste. Uchtasini qo'yib oldik va albatta mana bu bitta glavniyda turgan backgroundda city tag rasmini ham olib pastga qo'ya olamiz. Bo'ldi. Qolganlarni pastga tushirib turamiz. Xo'p, endi banner bilan ishlaymiz CSS da. Demak, buni ham bunda pastga tushirib olsak bo'ladi. Ko'rib turish uchun o'qiyotganimizni. Xo'sh, banner. Ya'ni banner bizda ID, shuning uchun panjara bilan banner deb yozib, bir min height, ya'ni birinchi galda minimum height, emas, height beramiz, bir 60 VH. Ya'ni bu viewport height. Agar o'zi 1 dan 100 gacha 100 bo'lsa, sizlar veb-sayt qaysi device, telefondanmi yoki planshetmi, kompyuterdan ochsanglar, o'shani balandligini olib turib, ya'ni 100 VH qilsanglar, o'shani balandligi bilan bir xil qiladi. Ya'ni pastga tushganda sirali rasmdan pastga tushib ketadi. Biz o'shani yarmidan sal ko'proq qo'yamiz, 60 VH, ya'ni biz qaysi telefondan ochsam, telefonni bir yarmidan sal ko'proq turadi, kompyuterda ham xuddi shunaqa. Xo'p, bunga endi background image beramiz, tak URL. Demak, CSS papkaning ichidamiz. Birinchi 2 nuqta qo'yib, bitta orqaga chiqib, images va tak main.jpg. Xo'p, ya'ni rasm eng tepada bo'lib qoldi. Tak 60 VH.
To'g'ri 65 sabab men bu ochuvligini hisobiga agar men buni yopadigan bo'lsam bu holatda bo'ladi. Xo'p. Endi keyingisi background repeat kerak emas, chunki rasm shundoq ham katta. Background position center. Hozircha bo'radi, ya'ni sizga yozuv ko'rinmay qoldi. Tak. Demak, birinchisida ikkinchisiga bir minus 300 piksel yo'q, kamroq qilyapti. 500, 600, 700. Nisbatan. Ikkinchi yana qolib ketdi-yu. Background size cover birinchi rasm mana endi endi men 1200 emas, minus 200 qilsak ham mana endi yaxshi bo'ldi. Mana bu background size cover o'sha rasmni divga moslab beradi razmerini. Xo'p, a'lo. Endi bannerni ichidagi h1 bilan anaqa, demak bannerni o'ziga ham aytsak bo'ladi, ya'ni birinchi bu text align center o'rtaga ol va color oq, ya'ni uchalasiga ham. Va srazu endi ichidagi matnlarning hammasiga font family sans serif beramiz. Mana endi prosta qiladiganimiz xuddi shu nuqta banner qilib turib ichidagi h1 demak font size biroz kattalashtiramiz, ya'ni bir 56 piksel. Xo'p, endi normalga tushdi. Tak, ozgina margin bottom beramiz. Paragrafdan ozgina ajratish uchun margin bottom 20 piksel. 25 qilaylik. Xo'p, endi margin top. Tak, 150 piksel qilsam, yo'q, margin emas, bizga padding kerak, ya'ni tepadan ajratib padding top 150 piksel. O'rtaga tushdi, yomon emas. USSR Uzbekistan, Lorem Ipsum. Xo'p, bu ham bo'ldi. Bu yerda biroz pastga qo'yilgan ekan, nimani sababi menimcha mana bundanda o'rtada turibdi. Keyingisi subscribe to our newsletter. Demak, bu ham men bilan deyarli bir xil, faqat bu yerda h1 bilan UL bo'lsa, bu yerda nima edi? h3 bilan input taglar. Xo'p. Banner tak, demak ID ochamiz. Bu yerda div newsletter. Xo'p, bu ham konteyner ichida bo'ladi. Class container. Xo'p, hali shansi yo'q. Demak, ikkita div ochib olamiz, ya'ni birinchisi left qoptanimga tak div tak birinchi klassimiz left bo'ladi. Ikkinchi divimiz right. Tak, newsletter background color uchun konteyner o'sha ikkita chetdan 15% turib o'rtaga olib berish uchun left va right o'sha bittasini chapga, bittasini o'ngga kontentni sababi ikkitasi ikkita chetda turibdi, bittasi bu yoqda, bittasi bu yoqda. Xo'p, endi buni ichiga bitta h3 qo'yamizda, subscribe to our newsletter. Ikkinchisini ichiga oddiygina input va button. Ya'ni input type text tag placeholder qo'yamiz. Your email. Xo'sh, nima qo'ysak bo'ladi? Placeholder type va buni ketidan bitta class berish hojati yo'q. Newsletter orqali inputni target qilib olamiz va buni ketidan button beramiz. Subscribe. Yep. Va buttonga bitta class berib qo'yamiz. Ya'ni button. That's it. Xo'p. Mana bu holatda endi buni to'g'rilaymiz. Birinchi bo'lib tak newsletterni olamiz. ID orqali, uzr, CSS ga. Pastdan ozgina joy qo'llaman.
nokta newsletter. Tak, birinchi galda background color. Demak, tepada mana bu rang tayyor edi. Ya'ni mana bu 35-42 ani copy and paste. Xo'p. Birinchisi bo'ldi. Demak, ichidagi hamma text deyarli oqdi. Shuning uchun buni ham sразу color oq qo'yaraman. Ichidagi hammasini aniq qilib beradi. Keyingisi. Xo'p. Demak, buni qilib turib newsletter ichidagi left float left qilamiz. Va left ichidagi anaqaga sразу shrift beramiz. Ya'ni yo uni newsletterga ham berib qo'ysa bo'ladi. Font family sans serif. Xo'p, mana. Endi bunga ozgina padding ham berishimiz kerak. Menimcha tepa bilan pastga 20 piksel, chap bilan unga kerak emas. Sababi shunday ham konteyner bizga o'zi o'rtaga olib bergan. Yomon emas bo'ladi. Endi newsletter buni chapga qilamiz va xuddi shundoq add newsletter right o'ng tarafdagi esa float right qilamiz. Xo'p, albatta ishlamadi chunki men leftni o'zini yozib qo'yman, ya'ni class nomini yozmaganman. Xo'p, mana. Endi bu yerda ham ko'rgan float bo'lganligi uchun men bu o'zini ozgina padding bottonlari ishlamay qoldi. Xuddi shunaqa turib newsletterga display inline block. Xo'p, bu endi o'zini uzunligigina oladi, ya'ni o'sha H1 bilan padding siqquncha display inline block berib turib, ketidan width yana 100% ga set qilsak, mana xuddi biz xohlagan narsani beradi. E'tibor berish kerakki, shu joyda hammani o'zini CSS usuli bo'ladi. Ya'ni bu yerda to'g'ri yoki noto'g'ri yo'q. Kimlardir buni flexbox bilan qilishi mumkin yoki kimlardir har xil usulda. Ya'ni meniki o'zi ma'qul ko'rganim shu, lekin bu to'g'ri yoki noto'g'ri degani ham emas. Xo'p. Demak, bu bo'ldi. Ikkalovi demak bu chapga, bu o'ngga tushdi. Endi input bilan buttonga biroz stil beramiz. Endi tak xuddi shunaqa tak newsletter ichidagi input qilib turib tak bunga ozgina padding beramiz. Tepa bilan menimcha hammasiga 5 piksel yetadi. Da. Uzr chilaram kerak emas. Osilib ketdi. Xo'p, padding uzunligi ham yetadi, ochiq o'zgartirish hojati yo'q. Va xuddi shunaqa buning ketidan nuqta button knopka. Bunga ham xuddi shunaqa padding tepa bilan pastga 5 piksel, chap bilan unga 15 beramiz. Hop. Tak, border none. Demak, buni paddingni aniq qilish uchun buni 7 qilib ko'rsak bir xil bo'ldimi? Da, deyarli bir xil bo'ldi bu bilan bo'ldi. Va buni endi background color xuddi boydagi coral qilamizda va o'zini colorini shunday turib FFF bo'ladi. Endi ozgina margin left beramiz. Margin left bir 5 piksel. Juda ozgina surdi, menimcha 5 sal kamroq qildi, 15 qilsam ham bo'ladi menimcha. That's it. Xo'p. Bu yerda biroz kattaroq ekan, uni mayli, o'sha padding marginlarni sal o'zgartirsa shu holatga keladi. Endi keyingisi, ya'ni mana bu 3 ta div, ya'ni 1 2 3. Demak, bu ham ko'rib turibman, birinchi div ochaman. Ya'ni courses deb, uning ichidan container har doimgidek, чтобы o'rtadan boshlab berish uchun bitta chetdan o'rtaroqga olib. Va uning ichidan 3 ta div, icharasi float left, shular bilan ishlaymiz. Xo'p. Newsletterdan keyin ID ochamiz. Courses. Oh, it's not CSS. Come on. Tak, div, demak, bu yerga ID beramiz courses. Va buning ichidan albatta birinchi container. Div class container. Endi buni ichidan 3 ta div. Container vazifasi boshqa, shuning uchun birinchi yana bitta div ochamiz buning ichidan, chunki container faqat o'rtaga olib beradi.
class berib, просто course wrapper deymiz. Чтобы kurs o'zgincha. Endi buning ichidan endi yana 3 ta div class box deylik просто. Va bundan 3 ta. Xo'p. Ya'ni birinchi courses bu hech qanaqa narsa bermaymiz, faqat padding berishimiz mumkin. Container shundoq qoladi. Course wrapper endi box ichiga boyagi rasm va tekstlarni qo'yib olamiz. Xo'p, birinchi bo'lib image qo'yamiz. Ya'ni image source image ichiga kirib turib, taqdim birinchisiga angular, tagidan h3 ochamiz. Study angular va tagidan paragraf ochib turib, shunchaki lorem 120. Xo'p. Xuddi shuni yana bu yerda ham qaytaramiz. Image source image kirib turib, tak bunisiga mayli node.js, tagidan h3 qilib turib, tak node.js yani kurs soati va tagidan paragraf. And this is going to be lorem 20 qilgan shaklda tepada. Va xuddi shunaqa yana qaytaramiz. Image source images va React. React juda ham bir mashhur populyarniy JavaScript frameworklaridan Facebook tomonidan ishlab chiqilgan. Xudo xolasa uni ham darslarini qo'yamiz. Demak, h3 React.js va tagidan bitta paragraf lorem 20. Xo'p. Rasm juda kattaligini hisobiga mana har xil bo'lib qoldi. Buni hozir to'g'rilaymiz. Demak, birinchi galda, demak CSS ga olib turib, ta course wrapper birinchi courses olamiz. Oops, what am I doing? Padding bera olishimiz mumkin. Ya'ni tepa bilan pastga bir 30 piksel, chap bilan o'ngga kerak. Chunki konteyner bor, shuni ham o'rtada hop ajradi. Endi birinchi qiladiganimiz nuqta box, ya'ni uchala boxni ham width 33.3% qilamiz va float left. Xuddi hammasini bitta qatorga solishtirib berish uchun. Mana bu holat keladi, lekin ko'rganingizdek rasmni razmeri fiziki juda ham katta hali ham. Endi buning uchun nuqta boxni olib turib, buni ichidagi img ni target qilamizda, shunchaki max width 100%. Bu nima degani bo'ladiki, mana bu boxdan oshib ketmagin degani bo'ladi, max width 100%. Tak, shunda ham baribir hammasi har xil bo'lib qoldi. Shuning uchun kelinglar bularga image source da, ya'ni width o'ziga 160 piksel bersak, juda ham kichkina bo'lib ketdi. 120. Normalniy 120 piksel. Xo'p. 120 piksel. Va shuni sirazu bo'ldi. Demak, box ichiga endi text align center berib qo'yamiz, ya'ni ichidagi tekstlarni o'rtaga olib berishligi uchun. Va albatta font display emas, font family sans serif. Endi bir ozgina joy tashlash kerak. Ikkita usuli bor uni. Birinchi h3 dan keyin bunda hammasiga break qo'yib chiqsak, break paragrafni bitta qator keyinga tushiradi. Xo'p, qisman ishimiz bitdi. Menimcha rangi sal boshqacharoq uni keyin siz to'g'rilayveramiz. Endi for qismi. Xo'p. Demak, coursesdan keyin div ochamiz, id bilan courses emas, footer. Hop, footer ichida shunchaki bittagina paragraf, ortiqcha narsa yo'q. City tag coding school. Mana bu and signni bosib turib copy qilsanglar, mana bu copyright simvolini beradi 2019. Hop. Endi e'tibor bersanglar, mana bu yerda biz float elementlarni ishlatganimizning hisobiga
Mana bu city tagimizni, ya'ni o'sha bo'sh joyga tiqilib qolyapti o'ng tarafga. Ya'ni floatni muammo shunda bo'ladi ko'pincha. Shuning uchun footerdan oldin bitta div ochamiz va unga class berib qo'yamiz. Ya'ni clr clear deb turib va buni css da qo'yib turib nuqta clr clear both. Mana endi paragrafimiz pastga tushdi. Bu shunchaki o'zidan clear both, ya'ni tepada kelayotgan hamma floatlarni ignore qilganda, undan keyingisini, ya'ni yangi qatordan boshlagan degani bo'ladi. Xo'p, endi footer qo'yamiz. Ta ko'rinib turibdi, ozgina padding beramiz, tepa bilan pastga bir 50 piksel, chap bilan o'ngga kerak emas, nol tursin. Xo'p, albatta text align center, ya'ni o'rtaga olib beradi va albatta background not clip, but its color is going to be coral. Albatta margin ham qo'shish kerak ekan. Color o'zini oq qilamiz textda va margin topga ham bir 30 piksel bersak, sal kichkina, kimga qanaqa 40. Mana. Demak, qisqagina, oddiygina home pageimiz tayyor. Va albatta video ko'rish davomida bir necha marta pauza qilib, o'zingizga yozib olib qilasizlar. Endi keyingi videolarimizda xudo xolasa qolgan about va services sectionlarini davom ettiramiz.